Yoshlik esga keldi, yoshlik. Yoshlik esga keldi. Mana shuni qilib olib, to'nchani o'rab olib. Ay, kimni esiga keldi mana shunaqasi. O'rab olaydi-ku. Chop. Ishtiqi. Palto malto kerak yo'q edi. Bu yoqqa bitta noncha ketdik choponlikka. Ay, bir yoshlikka shunaqa vaqtlar bo'lganda zo'r edi-da. Eh, marhamat. Mana shunaqa variant choponchamiz bor. Bu choponchamiz nozanin velurdan, yumshoqqina. Hozir mana shunaqa qilaman deb bir 5 xil choponni kiydim. Hammasi oldi ochilib ketyapti. Bu velikani. Mandan katta odamlar to'ylaydi. Man 105 kilo bo'lsam, 130 kilogacha bemalol ketayotgan to'y. Marhamat. Kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar, aka ukalar.